Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Olma daraxti va mevasining foydali xususiyatlari. Olma ichketar bilan birga kechadigan kalit kasalliklarida yaxshi shifo beradi. Yaxshi yetilib pishgan qizil olma buning uchun qirg'ichdan chiqarilib, tanovul qilinadi. Qabziyatda esa nahorga 1-2 dona nordon yashil olma yeyish tavsiya etiladi. Nafas a'zolarining shamollashi, tomoq qirilganda olma bargi qaynatib ichiladi. Buning uchun 1 osh qoshiq quritilgan olma bargi maydalanib, ustiga 1 piyola qaynoq suv quyiladi va 20 daqiqa tindiriladi. Dokadan o'tkazilib, yarim piyoladan kuniga 3 mahal ichiladi. Diabetda nordon tamli olma yeyish tavsiya etiladi. Olma sharbati jigar va buyrak kasalliklari, artritlarni davolashda ham qo'llaniladi. Yangi siqilgan sharbati kuniga 2 mahal 1 piyoladan ichiladi. Semizlikda esa 100 gram olma sharbati, 50 gram qovun sharbati, 1 choy qoshiq pomidor sharbati va 2 osh qoshiq limon sharbati aralashtirilib, kuniga 2 hafta davomida ovqatdan oldin 2 mahal ichib turiladi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat salomatlik yor bo'lsin.